Assalomu alaykum. Sizning kanalingizda ko'rib turganimdan xursandmiz. Bugun kurk qilish ikkinchi qismi, ya'ni sun'iy kurk qilish haqida gaplashamiz. Videoyimizni ko'proq odam ko'rish uchun ekranda chiqib turganimiz bosib qo'yamiz. Vaqt ketdi. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmat. Endi asosiy videoga o'tamiz. O'tgan birinchi qismida aytib o'tganimizdagi to'g'rilarga o'sha ma'lumotimiz kerak bo'ladi to'g'ri haqida. Ularni eslatib o'tamiz. Bizdagi to'g'ini inkubator ochilgani yoki to'g'i ochgani, to'g'ini yoshi, tabiiy zotligi yoki chachishtirish yo'li bilan olingan zotligi to'g'risidagi ma'lumotlar kerak bo'ladi. Agar to'g'ingiz koreyski, yapon, dvoyka, troyka, gallanka, sholk shunga o'xshagan zotlar bo'lsa bostirmaganingiz yaxshiroq, chunki ularni oyog'idagi patta do'ppisi katta bo'lgani uchun bolasiniga yaxshiroq qarashga xalaqit qiladi. Agar to'g'ingiz yoshiga to'lmasdan kurk bo'lsa bostirsa bo'laveradi, lekin o'zingiz kurkmoqchi bo'lsangiz 1 yoshdan oshgani ma'qul i 1-1.5 oydan beri tuxum qotgan bo'lishi kerak. Yoshi qancha katta bo'lsa shuncha ochish foizi ko'p bo'ladi. Uni shaxsiy tajribamdan kelib chiqib aytaman. Inkubatorda ochilgan bilan to'g'ini ochgan farqi. Inkubatorda ochilganini katta bo'lgandan keyin kurk bo'lish foizi kam bo'ladi. Masalan, 10 tadan o'zi tabiiy 1-2 tasi kurk bo'ladi o'sha bahor oylarida. To'g'i ochgani o'sha katta bo'lib tuxumga kirgandan keyin o'sha har yili kurk bo'lish kurk bo'ladi, bir xil kuzda ham kurk bo'lib qoladi. Ya'ni to'g'i ochgani 10 tadan 4-ta 5-tasi o'zi tabiiy kurk bo'ladi. Agar to'g'ixonangiz zax bo'lsa, kurk bo'lishi qiyinlashadi, chunki tegidan shu muzdek bo'lib turgandan keyin u kurk bo'lishi qiyin bo'ladi. Suv bo'lib tursa, tegi kurk bo'lish osonroq bo'ladi nisbatan. Shu ob-havoning ham ta'siri bor. Endi kurk qilishni ikkinchi usuliga o'tamiz. Buni batafsil ko'rsatib ketish uchun video tayyorlaganmiz. Mana ko'rib turibsizlar, uning uchun bizga kerak bo'lgan narsa bug'doy, arpa, mosh, jo'xor kerak bo'ladi. Uni batareyan qilib suvda ivitib olamiz va hozirgi holatda 3-4 kun havoda 3-4 kun ketadi achish uchun. Sal isigandan keyin 2-3 kunda ham o'sha achiydi, o'sha achigan holatida beriladi. Bunda faqat jo'xorni o'zi yoki bug'doy o'zi, arpani o'zi mosh o'zidan ham foydalansa bo'ladi yoki mana bunaqa mix qilib turib ham bersa bo'ladi. Buni shu kuniga 2 mahaldan beriladi, o'sha bitta to'g'iga 100 gramm mo'ljallab. Buni har kuni 1 hafta davomida berib boriladi. O'zi kurk bo'lgan to'g'i 1 haftadan keyin o'zi kurk bo'ladi. Birinchi usulimiz bilan ikkinchi usulimizni qo'shib turib qilsanglar ham bo'ladi. Ya'ni buni achitib turib, ham tegiga tuxumni qo'yib turib. Bu shundaylikcha 3-4 kun turadi. Shu achiganda beriladi. Kurk qilish uchun qizdiradigan donlar berish kerak. Buni oldiga taroni ham qo'shib qo'ysa bo'ladi. Yana qizdiradigan narsalarimizdan biri bu duraja bo'ladi. Duraja shu qizdirish xususiyatiga, buni qishda sovuq kunlarda ham tuxum qilish uchun ishlatsa bo'ladi va kurk qilish uchun ham. Durajani berayotganda ehtiyot bo'lish kerak. Bitta tovuqqa 2-3 grammdan ko'p berish kerak emas. Yana eng arzon tushadigan narsalarimizdan biri bu oddiy buxonka nonni suvga solib qo'yish. Ya'ni mana oddiy buxonka non bir kunga iluv suvga solib bo'ktirib qo'yiladi. Osha ertasi kuni qarasangiz, osha achigan bo'ladi. Osha achigan holatida bersa, bu ham kurk bo'lishiga sabab bo'ladi. Bizda mana ko'rsatib berish uchun tayinladik. O'shancha uval bo'lmasin deb qo'yilga berib yuboramiz. Bugun shuni tushuntirish maqsad qiluvdim. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.